qiziqchilik orasida siz juda ham ko'p mavzu bo'lasiz. Sizning xatti-harakatlaringiz, gapirishingiz, qo'shiqlaringiz ijrosi. Mana shunaqa holatga ko'p duch kelamiz-da. Qaysi tur ma'noda hazilomuz tarzda Abdulla Qurbonov o'xshatishga, xatti-harakatlarini ko'pirtirib ko'rsatishga harakat qilishadi. Mana shu holatlarga bo'lishdan oldin sizdan olisdan o'tishadimi yoki sizdan qaysi tur ma'noda hayron bo'lib tomosh qilib o'tirasizmi borib? Endi faqat hamma tarafini o'ylash kerak, odam tirichilik qilaman deb nima qotganini ham bilish kerak, odam. Odam oldidan o'tish kerak birinchidan, mayli men gapirsam. Endi bitta savolni ham berib qo'yish kerak, odam. Men hozir birovni ustidan kulyapman. Bitta xatosini aytdim. Ertaga shu kulganimga yarasha dotlashman mumkinmi degan savol berish kerak. Hozir kulyapman-ku deb birovni ustidan. Ertaga mash kulganim uchun meni Alloh shu dotlab yig'laydigan darajada qilib qo'ysa nima bo'larkin deb savol berish kerak. Endi qarang. Hozir shuncha san'atchining ichida yana men tema qilishadi-yu anaqa anaqa. Men o'sha tema qilgan bolalarni agar xatolarini, qilayotgan xatti-harakatlarini men ham gapiradigan bo'lsam bor-ku. Bilasizmi? Kerak bo'lsa odamlar nafratlanib ketadi u odamlardan. Nafratlanib ketadi. Lekin men uni qabul olaman. Meni ishonganim Alloh. Men Xudoga sop qo'yaveraman. O'zi shunaqangi to'g'irlab qo'yadiki. Ishonasizmi? Shunaqa bo'ladi. Men ismim o'zi Abdulloh. O'zi Allohni quli. Rasulullohni otalarining ismi Abdulloh bo'lgan. Abdulloh degan ismni o'ylab kulish kerak, o'ylab gapirish kerak. Gapiryaptimi? Nima tarafini gapiryapti? Nimani aytib kuldiryapti? Men aytdim mana million basharalar bor-ku mana. Millionchilar. Aytdim men o'y nima qosirlar. Kerak emas narsani ko'rdik. Ey, bizga ruxsat oldi. Ruxsat berayotgan odamni aytaman, nima? Qanaqa qilib ruxsat nimani ruxsat berayapti? Nimaga? Nimaga asoslanib? Nimaga asoslanib? O'zi boshqa odamni misol qilsa bo'ladi, masalan, mana shu millionga yetdim men, u baraka topkunlar. Borib xojonadan duolar oldik. Xojonani ham dilim og'ritdi misol, meni ham dilim og'ritdi, men aytdim shunda. Meni dilim og'ritdi, rost aytasan. Hali vaqt soati keladi. O'shanda tushunib yetadi. Men qiyomatga qoldirdim. Xudoning oldida gaplashaman. Buni tushunma. Buni tushunmasa men tushuntirgan edim ham bunu. Bir marta o'sha gapirganman. Chaqirib bu qo'y. Undan keyin yana meni ko'tarib olib chiqqanim vaqt mashinasi ta'sir qilmaydi deb ham yana olib chiqdi. Endi qaranglar-da, umriga borib kelganman, umriga kelgandan keyin yana bo'lak bitta mana shu millionda mana shu yana bir qanchadir vaqtini meni hayotimga, meni shaxsiy hayotimga taalluqli bo'lgan. Men men qilgan xatti-harakatimni bular ikki dunyoda ham qila olmasa kerak. Javob beraman gapimga. Qila olmaydi. To'g'risini aytaman, bularga emas. Bular undan ko'ra mana shunaqa nu. Meni dilim og'ritdimi? Bo'ldi. Xolos, duo qildi, duo qildingiz menga keyin bo'ldi, aka, duo qildi. Nima qilish kerak edi undan? Duo qildim, Xudoga sop qo'yaveraman. Aylim. Odamlarni kuldirib yuribsizlar, har doim kuldirib yurlaringni duo qildim gapga. Lekin tildan ketayotgani boshqa, dildan ketayotgani boshqa. Buni bilish kerak edi. Agarda bularni agar tarbiyalash yo'li bor-u, agar men o'zimga qo'yib berilganda bor-u, to'g'risini aytaman, buzib tashlar. Rostdan qilgan xatti-harakatlarga buzib tashlar. Lekin bor shunaqa sharoit. Lekin men buni qilmadim. Men eng zo'r to'g'irlab qo'yadigan, eng zo'r yo'li bilan, eng to'g'ri yo'li bilan o'zimni qovo yo'llar orqali
aloqaga chiqib etdimman. O'zing ko'rsat, o'zing. O'zingdan boshqa kimga yetaman? Bo'ldi, xolos. Kechirim so'rash. Ular uje bo'ldi, bu bo'ldi uje. Nima haqqi bor, misol? Afg'onistonning men masalan men o'zimni hayotimni agar olib qarasa, menga endi oxirini gapirib qo'ya, gapirib qo'yibdi. Abdulla Qurbonov o'zgargan, oldingi Abdulla Qurbonov. Men oldin qanaqa bo'lgan ekanman. Birovni go'riga birov kirmaydi. Kim o'lsa, o'sha o'ziga nasib qilgan go'r bo'lsa, o'sha go'rga o'zi tushadi. Birovni o'rniga birov qo'yilmaydi. To'g'risi deyman, yosh bola emasman, 40 dan oshdik. Ularni dunyo qarashi bilan meni dunyo qarashim boshqacha. U sahnaga chiqishdan oldin o'ylash kerak, men sahnaga chiqmayman, bu sahnada kimlar chiqmagan, kimlar chiqib o'tib ketmadi bu sahnadan. Sahnaning piri bo'la. To'g'risi dey, men gapirsam gap ko'p, lekin vaqtimiz ham oz. Lekin o'ylab ish qilish kerak. Masalan, men aytdim, keyingi safar vashim gapirmalaring, men tilingga olmalaring meni. Qo'y o'zlaring to'g'rilaringni gapirlaring dedi. Shunchalik kuldirgilaring kelayotgan bo'lsa, o'zlaring to'g'rilaringni gapirlaring deb aytdim men. Boshqa men to'g'rimni gapirmalaring bo'ldi. Meni shundoq ham alhamdulillah xalq Abdulla Qurbonov tanilganimda, Abdulla Qurbonov tanilganda mehnatim bilan, xizmatim bilan ko'chalarning ichlarida odamlarning uylariga borib, odamlarni xursand qilib, ko'nglini olib tanilgan. Men unaqa birovni puli bilan, birovni qo'ng'irog'i bilan, birovni nima desa bo'ladi. Qo'pol qilib aytganda, birovni ovqatiga ko'z olaytirmayman. Topgan nomni yesam ham halollar o'zimni nasibam bo'lsa yeyman. Aytadiku, pan o'zingdan boyligiga qarabmas, o'zingdan zo'rligiga qarabmas deydi. O'zingdan pastroq bo'lgan. Deydan oldin pichoqni o'zing urib bor, og'rimasa birov bu. To'g'rimi? Masalan, meni gapirishdan oldin mendan so'ramagan. Men shu oxirgi mas million qilgan dasturida so'ramagan. Mana dizayn boshqa ekanman dedi. Mana shukr ekan boshqa yo'l. Shukr ekan ham dizayn ham yetadi. Shey, yo'q, yo'q. Hoji ham mana qo'yma, maylim. Masalan, menga men ham jinni emasman, mana mayli gapiradigan joy bo'lsa, mayli gapirsin. Lekin shaxsiyatga tegmasin. Agar men shaxsiyatga tegadigan bo'lsam bor bular. Mana shu million bor, mana shu nechta bola bor bular hammasi. Rostakas uyini topolmaydik. Agar jahlim bo'lsa, agar unaqa boradigan bo'lsa, topolmaydik. Lekin men Allohga. Alloh o'zi bor. O'zi ko'rib turibdi. Alloh bularni o'zi to'g'rilab qo'yadi vaqti soati.